أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر بارچنگیزگه اللهنین مرحمت و عافیت بولسون. سحرنی بوزیش اوچون اوقلادیگان بر دعا بار. زیاودن کومشخانوی مجموعه الاحزاب ناملی کتابلرده کلتردیلر. Bu dua sihrning ishini buzish niyatida o'qiladi. Dua Qur'oni Karim oyatlaridan olingan. Ruqiya qilgan kishi ham oxirida 100 marotaba o'qisa, sihr ta'nadan oson daf bo'ladi inshaalloh taolo. Sihrgar zulm bilan shug'ullanayotgan zolimdir. Mazlumning duosidan qo'rqish kerak. U hozircha sezilmayotgan bo'lsa, bo'lmadi-ku deyishga shoshilmasin. Hayot davomida albatta bir kun og'ir bir hasratga uraydi. Dunyo sinov bo'lgani uchun ham darhol ta'siri bilinaversa, ko'rlar ham bundan xabardor bo'lib, erta sehrni hech kim qilmay qo'yadi. Alloh esa sinovni davom etishini istaydi. Bunday bo'lishini istamaydi. Chunki o'zi bu dunyoning prinsipi ham sinovdir. Shu sababga ko'ra ba'zilarning jazosi biroz kechiktirib turiladi. Bunga xursand bo'lishning keragi yo'q. Lekin unutmasinki, buning hisobi ko'rilishi aniq, haq va muqarrardir. Biroz panaga olib o'tib ezadi. Pana deganda vaqt o'tib, hamma boshqa ishlarga mashg'ul bo'lganda kutilmaganda zarba yeydi. Ba'zilar bundan bexabar ham qoladilar. Ba'zilarning bu zulm ustida mashg'ul bo'lgani eslaridan chiqib ketadi. Ba'zan kofir darajasiga yetganlar esa hozircha kofirlarning jannati bo'lgan bu dunyoda serobchilik ichida huzur va halovatda yashay boshlaydilar. Chunki unda oxiratda nasibasi yo'q. Ertami kechmi bu dunyodami oxiratdami baribir jazosidan qochib qutulishning iloji yo'q. Mazlum shoshilsa, shu dunyoda tezroq baloga giriftor bo'ladi. Bu sinalgan. Bu uchun mazlum oxiratga sabri yetmasligini tezroq qasdini olib, boshqalarni ham bu zolimdan qutulishini so'rasa, ish Allohning xohishi va irodasida qoladi. Duo budur. Bismillahirrohmanirrohim. Wala yuflihu as-sahiru haythu ata min sharri an-naffathati fil 'uqad. Bu duoni o'zida sehr bor deya gumonda bo'lgan kishi har kuni ertalab va kech vazifa qilib 7 marotabadan o'qib yurishi kerak. Tezdan natija zohir bo'ladi. Marhamat, duo pastdagi birinchi silkaga qo'yilgan.